Sanki bir de masallarını, her bir masallarını yem ikide tamamı var. Birincisi, bana bu kışın kulları, cüda gaz tanıksızlığı, halkta bir taranglik payda oldu. Bana sayılıklar devamı da yem, en geldiği birinci mambalardan bittesi, her bir uçuşuda kundelen kılıp koyulgen halkını talebi yem, malum bir baland ovoz bilen aytilgen mavzulardan bittesi, bu o'sha gaz ta'minoti, yonilg'i ta'minoti. Bu masalada endi o'sha siyosatchilarimiz, mamlakat rahbarlari ham o'sha gaz neft holdingini rahbarlari ham albatta o'zining fikrini bildirib turishi kerak. Ozgina bo'lsa ham xalqni tinchitish, boshqa bir umidlar hosil qiladigan fikrlarni ham aytish mumkin. Deb o'ylayman, shu ma'noda mana 25-yilda gazni xorijga sotishni to'xtatamiz degani, bu bittasi masalan o'sha ijtimoiy birozgina taranglikni yumshatish ma'nosida ham bo'lishi mumkin. Xom ashyoni xorijga chiqarish hozirgi kunda bu deyarli foyda keltirmaydigan narsa. Gazni shunaqa ham arzon narxlarda sotyapmizki, o'sha narxlarda ichki bozorda uni qayta ishlab, undan ancha ko'proq foyda olish mumkin. Ana mana shu ma'noda, demak, o'sha gaz yonilg'isini mamlakatda olib qolish va o'zimizni ehtiyojlarimizni ta'minlash kerak. Mana bugungi kunda Qoraqalpog'istonda, Buxoroda, Navoiyda 3 ta gaz bug' elektrostansiyasi ishga tushirilyapti. Endi unga ham gaz kerak. Mana shu aytilgan gaz bug' o'sha elektrostansiyalari hammasi bular gazni talab qiladi. Undan tashqari bizda hozir sanoat korxonalari ko'plab ishga tushyapti. Katta, kichik, o'rta korxonalar juda ko'p. Bularni hammasiga ham elektroenergiya, issiqlik energiyasi kerak. Ehtiyoj kun sayin emas, soat sayin o'sib boryapti. Agar o'sha gaz, tabiiy gazni mamlakat ichki bozorida birja orqali sotish kerak. Bo'lsin, korxonalar yaxshi bir-biri bilan musobaqalashsin mana shu narsada, lekin agar biz hozir xorijga gaz chiqarishni 25-yilda emas, 20-21-yilda biz shuni agar to'liq hal qiladigan bo'lsak, ana aholi ham tinchiydi. Va o'rta va kichik biznes qo'rqmasdan pulini tikadi. Mana bugun bosh vazir aytayapti, g'ish ishlab chiqaruvchilarga gazni to'xtatamiz. Yoki issiqxonalar allaqachon to'xtab turibdi. Bundan qanday xulosa chiqarish mumkin? O'sha o'rta va kichik biznesga xususiy o'sha pul tikilishi ancha orqaga ketib qolishi mumkin. Lekin agar hozir qat'iy hukumat qaror qabul qilsa, xalqaro kelishuvlarga erishsa, agar xalqni va biznesni ishontira olsa, unda o'sha bizni sanoat biznesiga qayta ishlab chiqarishga qo'shimcha yana o'sha aholini o'zini sarmoyalari kiritilishi mumkin. Lekin bizni masalan o'sha Xitoyga katta miqdorda tabiiy gazni sotishimiz yoki Rossiyaga, buni o'ylaymanki, balkim mana shu Xitoydan katta qarzdorligimiz sabablidir. Ular o'sha qarzni masalan pul bilan ham emas, gaz bilan berasan deb turgan bo'lishi mumkin. Lekin ikkinchi tomondan Xitoy uchun O'zbekistondan olinadigan o'sha 10 milliard 14 milliard kubometr gaz hech narsa emas. Agar juda ham ehtiyoji katta, juda ham istagancha keyin mana yaqinda gaz quvurlari ishga tushdi Rossiyadan. O'sha Sibir quvvati degan, Sila Sibiri degan katta gaz quvurlari ishga tushdi, neft quvurlari ishga tushdiki, endi Xitoy o'zini ehtiyojini Rossiya orqali olgani ma'qul, yaqin
Qolmadı deyərlik. Əgər biz hazır ulaga diplomatiya yolu bilan iltimos qilib vatanimizdagi ahvolni ko'rsatsak, odamlar sovuq yeb o'tiribdi uyda, ertangidan bular hammasi ijtimoiy juda bir katta voqealarga olib kelishi mumkin, xalqni noroziligi cheksiz bo'lishi mumkin emas deb agar tushuntirilsa, masalan, Xitoylar, rossiyaliklar bizni gazdan voz kechishi mumkin. O'sha Xitoyga, Rossiyaga sotadigan gazni va O'zbekiston ichki bozoridagi gazning narxi bir bo'lib qoldi. Demak, bizni neft-gaz monopoliyamiz ham ichki bozor deganda aholiga sotiladigan. Aholiga sotiladigan. Aholiga, keyin o'zimizni sanoat korxonalariga sotiladigan gazni o'sha qiymati jahon bozoridan qolishmaydi. Demak, O'zbek neft-gaz hech narsa yutqizmaydi. Endi juda ko'p haligi bizda siyosat iqtisoddan ustun turgan, ustuvor turgan. Masalan, ko'proq o'sha siyosatdan kelib chiqqan holda bir marta qaror qabul qilinib, uni xatoligi, ziyon keltirayotganligi aniq bo'lib qolganda ham o'sha qaror qabul qilingan rahbar tomonidan deb uni o'zgartirishga hech kim intilmagan. Endi mana shu xatolarni qilish o'zi xavfli emas, lekin xatolarda qat'iy turish, ularni umrini cheksiz qilib qo'yish xavfli va ziyonli. Mana shu ma'noda o'sha bizda hozir siyosiy fikr ham ancha o'sayapti. Mana endi mana shu narsa bu ochiq oydin iqtisodiy tomondan juda yutuqli, ijtimoiy taranglikni yo'qotadigan fikr ekanligi bu masalan o'sha iqtisodiyot universitetidagi studentlar uchun ham aniq fikr edi. Lekin shu narsaga mana biron kishi tashabbus qilib chiqib yoki bironta siyosiy partiyalar boshqasi shu masalani usul kesil qo'ymaganda mana endi ko'tarilyapti. Mana jamiyat talab qildi. Endi birinchi marta bu fikr aytildi, yuzaga chiqdi. Mana shu ma'noda. Endi haqiqatan ham endi tabiiy zaxiralar hammasi cheksiz emas. Lekin bizda yangi gaz konlari ochilyapti. Va ko'p o'sha geolog olimlar boshqalar bilan gaplashganman. Endi bu yaqin bizaga 50 yil gaz ta'minoti xavfi yo'q. Yo'q, hukumat doirasida bu fikrlar juda ham shu endi bitta fikr bor ediki bizda. Bizni masalan elektroenergiya ta'minotida kamchilik yo'q. To'liq ta'minlangan bu narsa degan fikr. Ammo shunga qarsak chalib, bu vaqt deb turgan. O'zbekistonni qo'shnisi Turkmaniston dunyodagi eng katta tabiiy gaz zaxiralariga ega. Turkman gazini biz sotib olib, mana o'sha gaz kimyo kompleksini rivojlantirishimiz mumkin. Yana yangi zavodlar qurib tashlashimiz mumkin. Bizda gaz kimyo bo'yicha mutaxassislar bor. Mutaxassislar tayyorlash maktablari bor. Bu biz tarixdan bizga qolgan katta boylik. Mana endi hozirgi kunda bu masalani endi yanada faol hal qilish vaqti keldi. Xalqni endi o'sha issiqlik energiyasi bilan, elektroenergiya bilan ta'minlash, uni ehtiyojlarini to'liq qondirish bu endi gumanitar masala, insonparvarlik masalasi. Buni endi bundan qochib bo'lmaydi. Buni hal qilish kerak. Va hal qilish uchun tabiiy o'sha zaxiralarimiz, boyliklarimiz yetishadi. Faqat o'sha siyosiy iroda kerak.